prezidentimiz tomonidan yaratilgani har bir yo'nalish qamrab olindi. Bu iqtisodiyot yo'nalishi bo'yicha, eksport yo'nalishi bo'yicha, qurilish yo'nalishi, umuman tadbirkorlarga yuzaga kelishi mumkin bo'lgan barcha muammolarga alohida e'tibor qaratildi. Asosiy loyihalardan bittasi mana biznes lift loyihasi, biznes yuksalish loyihasi, kontra kafolat loyihalarini muhtaram prezidentimiz bugun yurgizib berdilar. Bu nima? Mana kontra kafolat loyihasi tadbirkorlik subyektlari tomonidan 25% garov evaziga 10 milliard so'mgacha kredit olish imkoniyati. Bu qachon bo'lgan? Bitta kreditni olaman degan fuqaro uchun erkin baholovchi tashkilotni narxlab berganidan tashqari bank alohida narxlardi. 125% qiymatga belgilab, undan keyin kredit ajratish loyihasi bo'ladi. Hozir 25% garov bo'lsa, ya'ni biznesni rivojlantirish jamg'armasi tomonidan 30%, 30% davlat garanti asosida, banklarni ham, tijorat banklarini ham, ya'ni o'sha biznes alohida o'rganish uchun, ichiga kirish uchun 15% ulush bilan tijorat banklarini ham bog'lab berdi. Muhtaram prezidentimiz tadbirkorlar uchun alohida e'tibor, haqiqiy bayramona kayfiyatni ko'rsatdilar. Shu jumladan bugun O'rta Chirchiq tumanidagi tadbirkorlik subyektlarining ham 3 nafari muhtaram prezidentimiz tomonidan e'tirof etilib taqdirlanishdi. Bu tadbirkorlik subyektlari ham mana biz suhbat o'tkazganimizda bu avans ekanligini, bu faoliyatini yana ham kengaytirish imkoniyati mavjud ekanligini o'zlari ko'rib baho bermoqda.